Salom do'stlar, bugungi videoda o'ziga xos qasaskorlar abadiyat jangiga va Thor Ragnarok filmlariga tegishli bo'lgan ajoyib bir teoriyani ko'rib chiqamiz. Bilasizki, Thor Ragnarok filmida Odinning o'limidan so'ng Hela zindondan xalos bo'ladi va ozod bo'lgan Hela Asgardni qaytarib olish uchun qaytib keladi va o'ziga qarshi chiqqan Thorni bolg'asini ham sindirib tashlaydi. To'g'ri soldim kerakchi. Shunchaki kulib qo'ydim xolos. Suv kabi bo'l, do'stim, suv kabi. Bu ruslining bitta gapi bor, bilsanglar. Bu ruslining bitta gapi bor. Natijada duxuni bergan Thor va Loki voqea joyidan surib qolishadi. Ammo keyinchalik Thor, Loki va Valkyria Surturni qayta tiklashgan holda Helani yengishga muvaffaq bo'lishadi. Lekin ular g'alaba qilishgan bo'lsa-da, Asgard yo'q bo'lib ketadi. Natijada omon qolgan kamsonli Asgardliklar kemada yer tomon yo'l olishadi. Bilasizki, qasaskorlar abadiyat jangi filmining boshida Asgardliklar joylashgan kemani Thanos topib oladi va deyarli barchani qirib tashlaydi. Bundan tashqari Loki va Heimdall ham Thanosning qo'lidan vafot etadi. Xalq esa tushida yemagan kaltaklarini Thanosdan yeb haqiqiy knockdownga uchraydi. Natijada Thanos Tesseract toshini qo'lga kiritadi va yurishini davom ettiradi. Ammo Thanos bu toshni qo'lga kirita olmasdan mag'lub bo'lish ham mumkin edi desamchi. Ana endi yuqoridagi bu ikki hodisaning bir-biriga qanday aloqasi bor ekanligini sizlarga tushuntirib beraman. Hech o'ylab ko'rganmisiz? Agar Hela qaytib kelganda Thor va Loki Hela bilan kelishib olganda va Hela Thorni Mjolnirni sindirmaganda nima bo'lgan bo'lardi? Bilasizki, Hela yana Asgardni oldingi shon-shuhratini qaytarmoqchi edi. Chunki Hela avval otasi Odin bilan sayyoralarni bosib olishgan va Asgardda bo'lgan boyliklarni o'sha yerlarni talon-taroj qilib olib kelishgandi. Keyinchalik Odin Dudnukning kallasi ishlab qoladi va asbobi turmay pensiyaga chiqishni xohlab qoladi. Helaning maqsadi yana yurishni, janglar qilishni boshlash edi. Ammo Odin qarib qolgani sabab janglarga rozi bo'lmay, o'zi yovuz qilib tarbiyalagan Helani zindonga tashlab, armiyasini va sodiq bo'risini o'ldiradi. Hela qaytgach esa yana barchasini qaytarib olish mumkin edi. Va yuqorida aytganimdek, Thor va Loki Helaga bo'ysungan taqdirda tabiiy u holda Hela Asgardni qo'lga olgan bo'lardi va Thor, Loki generallarga aylanishardi. Ana endi voqealar mutlaqo o'zgarib ketgan bo'lardi. Agar shunday bo'lganda Thanos Asgardliklar kemasini yo'q qilmagan va Tesseractni qo'lga olmagan bo'lardi. Unda faqat yagona kuch toshi bo'lardi. Bizning xalq esa o'sha chekka sayyorada, ya'ni Sagarda chempionligicha qolib ketardi va Valkyria ham PvH'da davom etib oxiri bo'mish bo'lib ketgan bo'lardi. Eng muhimi esa Asgard saqlanib qolingan va aholisi tirik bo'lishi mumkin edi. Tesseract esa Asgardda qolardi. Demak, Thanos Helaga, Thorga, Lokiga, Heimdallga, Asgard jangchilari ulkan bo'r va o'liklar armiyasiga qarshi chiqishiga to'g'ri kelardi. Ammo Thanos nima bo'lganda ham jang qilishga majbur, chunki uning maqsadi cheksizlik toshlarini qo'lga kiritish edi. Ammo Hela va Mjolnirga ega Thorga qarshi chiqishni o'zi bo'lmasdi. Bu holda Thanosga oson bo'lmagan bo'lardi, chunki Hela o'z maqsadi yo'lida Asgarddagi istalgan quroldan foydalana olardi. Thor ham Mjolnir bilan jang qilardi, Loki esa o'zining sehrlar va muz qurolidan ham foydalanishi mumkin edi. Demak, bu ikki kuchli armiya o'zaro to'qnash kelishardi. Va katta ehtimol bilan Thanos Hela va Thorga qarshi bir o'zi jang qilishiga to'g'ri kelardi. Chunki Qora Orden guruhining jangchilariga qarshi ulkan bo'ri Fenrir, Heimdall, Loki bir nima qilib to'xtata olishlari mumkin edi. To'g'ri, Thanosning armiyasi ham juda kuchli va son jihatdan ustun, ammo Thor va Hela ikkovi juda kuchli va ularga Lokining ayyorligi qo'shilsa, Thanosga aniq oson bo'lmagan bo'lardi. Bilasizki, Hela Thordan kuchliroq va uning qobiliyatlari cheksiz darajada qurollarni yarata olish. Bu holda Thanosga ancha qiyin bo'lishi aniq. Bu yoqda formasini yo'qotmagan Mjolnirga ega Thorga qarshi chiqish yanada vaziyatni Thanos uchun qiyinlashtirgan bo'lardi. Okay, let's go. Kanalingiz uchun dizayner qidiryapsizmi? Unda aynan Magneto Design siz uchun. Magneto Design siz uchun ajoyib prevyular, avatarkalar va bannerlar tayyorlab berishi mumkin. Aynan bizning videolar uchun ham Magneto Design prevyular tayyorlab beradi. Shunday ekan, kanal silkasi kommentariyada bo'ladi. Xulosa qiladigan bo'lsak, jangda aniq qaysi tomonning g'alaba qilishi noma'lum. Albatta, bularning hammasi shunchaki taxminiy teoriya hisoblanadi.
Albatta hech qachon Asgardliklar yovuz Helaga bo'ysunishmagan bo'lishardi. Ammo multi olamlar juda ko'p, balki ularning birlarida rostdan ham shunday bo'lgan bo'lishi mumkin. Chunki What If serialida aynan shunday bo'lgandi. Sizcha nima deb o'ylaysiz? Agar rostdan ham shunday bo'lganida jangda qaysi taraf g'alaba qilgan bo'lardi? Albatta bu haqida izohlarda o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Agar video yoqqan bo'lsa, videoga bitta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying va shunda ajoyib battlelar va shunga o'xshash qiziqarli teoriyali videolarni o'tkazib yubormaysiz. Sizlar bilan Sardor bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha.